de atalmış giyohvandlik bugungilik kunda nafaqat yoshlarimizni bunday ko'chalarga nomaqbul yo'llarga kirib qolish uchun o'zini juda katta ta'sir kuchiga ega. Shuning uchun xohlardikki Andijonimiz yoshlari, respublikamiz yoshlari bunday salbiy oqibatlarga, bunday yomon ko'chalarga giyohvandlikka o'ralashib qolmasdan muhtaram prezidentimiz tomonidan ilgari surilayotgan yoshlarga oid siyosatini adolona qarashlariga labbay deya javob berib, juda keng imkoniyatlardan unumli foydalanishimiz kerak. Shuning uchun yoshlarimizni giyohvandlikka chorlamaymiz, aksincha mana shunday salbiy oqibatlarni oldini olishda biz bilan birgalikda targ'ibot qilishga barchangizni chorlab qolamiz.